ina markalardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2008 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Avanti avtomashinasi. Mana yana Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun 2011 yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Old kapotni ochib o'tmaymiz. Kapotda ichida 2 turlik ekomotordan turibdi. Yana Epica so'ragan obunachilarimiz uchun 2011 yilda ishlab chiqarilgan Epica avtomashinasi. Brand Honda avtomashinasi. Narx nech pul deyapsiz? 160 million deyshab. Qanchaga savdo bo'ldi aka? Denovda avtomashinasi. Narxini qancha deyapsiz? 115 million narx qo'yishyapti. Qayerda kraskasi bor ekan aka? Kraskasi yo'q, toza. Oltinsoyda avtomashinasi. Nechi pul deyapsiz aka buni? Narx qancha qo'yasiz? 135 million narx qo'yishyapti. Qancha savdo bo'ldi aka? Mana yana Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun 2011 yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Old kapotni ochib o'tmaymiz. Kapotda ichida 2 turlik ekomotordan turibdi. Xo'p, balon holatiga kelsak, balonlar normal sisternada turibdi. O'zi 18likmi? 18lik diska balonlar o'rnatilgan. Propan bora orqada. Orqada propan bora deyapti. Mana eshik apshka qismlarini ko'rib turibmiz. Salonda poligamiz tashlangan, chexolimiz o'zimizning ko'rish chexollardan. Bar albatta bor, audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turibmiz. Salonda hiç qanday qo'shimcha birorta o'zgartirishlar kiritilmagan. Xo'p. Aytgancha avtomat emas bu, oddiy mexanik korobkadagi variantida. Mana orqa qismlarining ko'rinishidan orqadan hiç qanday qo'shimcha o'zgartirishlarimiz yo'q. Nu 7 metrli variant ham bu yerda ham bor hammasi. Xo'p. Mana bu tarafidan ko'rinishi yon qismidan ko'rib turamiz. Ha, orqa qismlarida ana orqasi 7 metrli variantda buni yotqizib qo'yib, bagajlikni sal katta qo'ysangiz bo'ladi. Ha, bemalol. Ha, mana orqada tabletka propan gaz balonlari o'rnatilgan ekan. Mana bu tarafi. Bu qayerdagi ekan mashina? Qumqo'rg'onniki. Kraskasi bormi? Yo'q. Kraskasi yo'q, hamma tarafi toza, kraskalari yo'q. Narxini qancha aytib turibsiz nasi desa? Egasi oldi. Egasi emasmi sizlar? Sizlar tomoshabin. Shuni o'tib olaylik aka, iloji bo'lsa. Xo'p, bunday o'tib olsak, bu tarafdan birni o'tib olaylik. Narxini qancha aytib turibsiz aka? 145 aytib turibsiz. Bugun qancha bo'ldi oxirgisi? 135. 135ga bermadingiz a? Variantga kelishamizmi buni? Variantga jentra bo'lsa. Jentra bo'lsa variant barterga ekanda demak, to'g'rimi? Barterga jentra bo'lsa, barter ham kelishsa bo'ladi. Hop, telefon raqamingizni aytib qo'ying unda. 93 kodi bilan. 709 3111 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin aka, mana shu Captiva avtomashinasi uchun. Men Epica so'ragan obunachilarimiz uchun 2011 yilda ishlab chiqarilgan Epica avtomashinasi. Balon holatlari. Balonlari salon ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, salon ichki ko'rinishiga keladi. Salonni probegini ochib yuboringlar aka, zamokda. Zamokda ochib yuboring, probegini ko'raylik. 103 ming probegda ekan. Mana chixonlar qilish kerak. Polik tashlangan. Ko'rinishlari, fon. Orqa tomondan ko'rinishi. Orqani ochiladi. Orqani ochib yuboringlar. Orqani ochib yuboringlar. Orqa tomon benzinda. Benzinda. Mashina mana orqasi zapaska balonlari, choklari toza. Mashina qayerdagi ekan aka? Sho'rchina avtomashinasi. Nechi pul narx qo'yapsiz? 90 deyapsiz. 90 million deyapsiz. Qanchaga savdo bo'ldi? 70 qildi. 70 qildi. 70 dan yuqorisi bo'lsa, gaplashib, qo'ysak bo'ladi. Variantga kelishamizmi yo'qmi? Variantga Cobalt-ga bor. Cobalt-ga barder bor faqat. Variantga yo'q. Faqat Cobalt-ga barder qilsak bo'ladi. Aha. Telefon raqamingizni ayting aka. 91 91 kodi bilan 586 89 89 qayerda kraskasi bor aka? Kraskasi yo'q, toza avtomashina. Ina markalardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2008 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Avanti avtomashinasi. Yon qismlarining ko'rinishini mana ko'rib turibmiz akalar. Oldi qismlari ko'rinishi, bu tarafidan ko'rinishi bilan bitta tanishtiramiz ana bu yon taraflaridan ko'rinishi. Motorlar 1.6 motor deyishdi mana. 1.6 motor, konditsionerlar hamma narsasi bor. Bularda ABS bormi ekan, yo'qmi ekan? ABS bor-a bularda ham. ABS tormoz sistemalari bor.
Saka diska balonlarımız netçilik. 17'lik mi ken bu ne? Yok 15'lik diska balonlar örnatılgen. Balon halatı normalde ortaça sastende hazır çarınatladı. Eşi kapşıkadan kurtturmuz. Uzur hazır bir tane yemen. Bunu pas ettirip olmasam ağzını. Bu miydi? Sırası pas ettirdik mene. Eşi kapşıka kısımları. Süper salon. Poligimiz var. Çekalımız uzun iki. Bari yok bir yurtta. Lekin ben bir yurttaki yetkenim var taneye. Hop. Stekançı koyuladı gün joy. Avtomat. Bu oddi gene. Mekhaniçki karabkada. İklim nazarat kutu. Bundan taşkarı bir avu sistemada kurunuşu. Rullarımız. Bunu görüp durumuz. Mersi. Özümüzde Chevrolet. Malibu'nu rulları iken adışmasam. Antiradarımız var. Videoregistrator yok. Videoregistratorımız. Bunu içki salonla kısmını görtürüz. Az bir tarafından. Bir de görsatı oramıza. 291 bin yürgen probege. Kraskalar toza deyiş yaptı. Polnusti şunka bugün. Arka kısımlar mı ne? Görtürümüz. Arka kısımlardan görünüşü bu tarafları bulan. Hop. Şunka spolnu şunka bor. Hama tarafı da. Aha. Zavutskoy özdeni şunkası bulan egen. Benzinde yürgen avtomaşina. Bana. Yani zapaskada hamas öz oranında durup da hiç kayırda çırıp koymayan. Hop. Yapılışımız sekin yine olsa gereği. Şimdi yapılsa özümüzü maşin alır ama. Bitti de. Yani yan kısımlardan görünüşünü göre yapmamız da gele. Kırışkılar toza değişti. Hop. Kayırda maşinasıydı bu ake? Şerobot'tiki. Kraskasın toza dediniz. Hiç kayırda hos kemçeliği yok. Hadovoy, padovoy, motor. Kemçeliği yok. Narxın kança etiyapsız bünge? 75 bölara. Savda bugün kança bir narx böldü? 71 ge savda böyle birmeyi durupsuz. Variant gelişemiz mi bu nake? Variant ge yok. Barter geçe. Öyle yap görse böyle adı. Kobaltlar ge varsa barter ge öyle yap görse böyle adı. Telefon rakamınızı ayıta varın nake? 99'lik 944 95 20 rakamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin akalar. Mana Malibu suraga obunachilarimiz uchun 2014-yilda olingan avtomashinasi 2014 ishlab chiqarilgan. Motor holatlari ko'rsatib o'tish shartnoma shakli. Mana balonlari. Balonlar salon ko'rinishiga o'tamiz. Eshiklar. Zavodskasi bor. Mana salon ko'rinishi. Chiqollari bor. Pulikni tashlangan. Eshik apshipkalari. Yaxshi holatda 90 ming probegda ekan. 90 ming probegda. Mana bular ko'rinishi. Qo tomon ko'rinishlari. Ha, tez bo'l. Qo tomon ko'rinishi. Mana qo tomon benzinda degan avtomashina. Zapaska balonları var, çokları toza. Avto maşina. Bizim kayırda avto maşinası yıkan? Bandı Honda avto maşinası. Nak ne iş bildi yavuz? 160 milyon diş yap. Kaç savda bu oldu? 125 bu tuttu. Bunun yukarısı basa, yapılış gelişse bu oldu. Variant ki gelişemez mi bu Mayka? Fakat bir çizimde kısa buladı. Fakat bir çizimde... Kogan'ı telefonda ayak alışardı. Telefon rakamımıza ait koyun eka? 91'lik 99 35-30 rakamlarına telefon kılansızdır. Kraskası hayırdı bu araka? Yok. Kraskası yok, toza. Malibu Suragan obunachilarimiz için 2012 işlep çıkarılgan Malibu avtomashinasi. Motor holatları. Bir görünüşü. Ol tomondan. Yon tomonlari. Balonlari, yumshoq balonlar. Tomon ko'rinishi, salonga ichki salonga o'tamiz. Mana salonlari 144 ming probegda ekan. Saloni. Salon ko'rinishi. Chiqollar qilingan, polik tashlangan. Taglari toza, buyoqlar. Bular shunga zavodsiz bo'lsa kerak shekilli. Fotomonun görünüşleri. Orkası var mı?
Nima deysan? Bas ochib o'rgan. Shu yerda bu-da. Ha. Buni orqa tomon ko'rinishi. Mana zapaska bo'lmalari. Mana metan o'rnatilgan. Ustalik metan temir metan o'rnatilgan. Alleluya. Tamam görünüşler. Tamam görünüşler. Aga qayerda avtomashinasi ekan? Oltinsoyda avtomashinasi. Necha pul deyapsiz aga buni? Narx qancha qo'yamiz? 135. 135 million narx qo'yishyapti. Qancha savdo bo'ldi aka? 10. 110 millionga savdo bo'ldi. Bundan yuqorisi bo'lsa, kelsalar variantga kelishamizmi yo'qmi? Variantga faqat naqdga. Faqat naqd puli borlar, telefon qilar. Barter nimaga barter aka? Kobalt jentra bo'lsa ustiga pul berib, kelishib olsalaringiz bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 031 50 22 raqamlariga, 50 27 raqamlariga telefon qilasizlar. Kraskasi qayerda bor aka? Yonboshda hozir pitnasi bor. Boshqa tomoni toza. Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan 1 3-chi fazasi avtomat korobka, avtomashina. Motor holatini ochib yuborasizmi akajon? Yuvilmaganmi? Ha, motor holatlari yaxshi. 3-2 motor. Mana salon ichki holatini ko'rsatamiz. Mana salon. Chiqonlar, kojinni chiqon. Poliklar tashlangan. Bular super. Salonga keladigan bo'lsak, mana avtomat korobka. Monitorlari bor. Probigini ko'rsatadigan bo'lsak, 201 ming probegda ekan. Mana orqa tomonlari ko'rinishi. Chiqonlar toza mana orqada. Ular toza ekan mana. Tomon ko'rinishlari. Ular sakkiz kishi. Mana sidinalari yotib turibdi. Orqa tomonlar ko'rinishlari, sidina holatlari, orqa ko'rinishi. Yon tomonning ko'rinishlari. Balon holatlari keladigan bo'lsa, mana sakadiska balonlar o'zini balonlar. Akajon qayerda avtomashinasi ekan? Denovda avtomashinasi. Narxini qancha deyapsiz? 115 million narx qo'yishyapti. Qayerda kraskasi bor ekan aka? Kraskasi yo'q. Toza. Aka variantga kelishamizmi yo'qmi? Variantga kelishamiz, faqat naqdga. Qancha savdo bo'ldi? 10000. Qancha? 10000. 10200 ga savdo bo'ldi, shundan yuqori puli borlar kelishadi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 97 lik 97 553 42 42 raqamlarga telefon qilasizlar.